O'zbek mumtoz adabiyotining yirik namoyandasi, tarixchi va yetuk davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludi sanasi mamlakatimizda bayramona tarzda nishonlanishi yaxshi an'anaga aylangan. Kuni kecha ham Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 2-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida shoh va shoirga ta'zim shiori ostida adabiy badiiy kecha o'tkazildi. Tadbirda bog'chaning iste'dodli bolajonlari tomonidan buyuk bobokalonlarimizning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlar, g'azal va ruboiylar shuningdek hayotida yuz bergan eng ta'sirli va barchaga ibrat bo'luvchi sahna ko'rinishlarini yig'ilganlar e'tiboriga havola qilindi. Bu esa albatta o'sib kelayotgan yosh avlodning ma'naviyatini yuksaltirish bilan bir qatorda vatanga va oilaga bo'lgan mehr-muhabbat tuyg'ularini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi. Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli 2-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida 4 ta asosiy guruh bo'lib, unda 100 nafar tarbiyalanuvchi ilk qadam dasturi asosida ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Tashkilotimiz 2022 yilda davlat dasturiga kiritildi va qurilish ishlari rejalashtirilmoqda. Darhaqiqat mamlakatimiz dunyo tamadduni va islom dini rivojiga ulkan hissa qo'shgan ulug' allomalar, aziz avliyolar yurti sifatida shuhrat qozongan. Ajdodlarimiz bebaho merosni ilmiy asosda chuqur o'rganish, milliy qadriyatlarimizni asrab, avaylash, ularni yanada rivojlantirish yuzasidan amalga oshirilayotgan ezgu ishlar O'zbekistonning dunyo hamjamiyatidagi nufuzini yanada oshiradi. Yoshlarimizni milliy qadriyatlarimizga hurmat, vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bugungi o'tkazilgan tadbirda bunga yana bir bor guvoh bo'ldik, chunki bog'chada o'tkazilgan adabiy badiiy kech barchada unutilmas taassurat qoldirishi bilan birga yoshlarimizda buyuk siymolarimizga ehtirom va hurmat kabi tuyg'ularni namoyon qila oldi.